Navo musiqiy telekanali taqdim etadi. Qoshlari qalam nargis, jon yaqinlima alam hargiz, yolg'iz oshig'ing menman, tanho sevganim sen, tanho sevganim. Payshanba. Sevishimni aytasizmi opajon, qizni ko'rib qaytasizmi opajon? Sevishimni aytasizmi opajon, qizni ko'rib. Soat 21:50 da. Shovoz xonanda Ilyos Qurbonov kuylaydi. Sen meni gavharimsan, bebaho javharimsan. Sen meni gavharimsan, bebaho javharimsan. Ko'ngil qo'shiq istaydi.